Anam yo'ldirish xohlayman. Mayli, ziq nashayt. Mayli, xudo xohlasa hammasi bo'ladi, opajon. Diqqat bo'lmang. Бародару хоҳарон, ҳама салом. Ҳозир ин видео мо ҳам тоҷикӣ мешавад, то охираша бинто ҳам o'zbekchi bo'ladi, тоҷикӣ охиргача ko'ringlar. Моям ҳозир, бовар кунед, ман мардак шуда то ина гирьям омаде. Бачо, то охираша тамошо кунтон. Каняко ами хай, худо шукр, кор кардисудим, ҳаққомо ёфтудиму. Афсӯс, ҳазор афсӯс, ки ҳамо ман ёрдам карда наметавонам. Не ки ман ҳисси худо мегузорам, ягон мана дисето муайян як фоидаям намебинем. Мо номери карти хоҳарашона мемонем, бачаҳо. Кани халқи Ниёзбек, Конибодом, тамоми Тоҷикистон, ҳамамо мусулмон бародаро, ҳаракат кард ёрдам бикунем. То охираша бинитон. Ино заиф будам ба аёл киши учун мана ҳозир аёл ёрдам беради, гапру силарга ҳамасини айтиб беради. Бета лечение kerak de, mablag' kerak лечение qilishga. Hammalaringga assalomu alaykum. Bugun biz Konibodom shahrining Niyozbek qishlog'ida turibmiz. Bu yerda bitta opam majruh yotibdilar, oyoqlari ishlamaydi, уже 5 yildan beri. Muhtojlar, doktorga pul kerak. O'zbekiston. O'zbekistonga borib лечение olishlari kerak ekan. Bu yerda rosa ko'rsatmagan joylari qolmabdilar. Hammalaringdan iltimos. Qo'llaringdan qancha kelsa, Xudo 10 so'mmi, 50 so'mmi, o'zlaring bilasizlar. Ko'ngillaringdan chiqarib, shu ekranda yoziladi karta nomeri. Apalar nomerlariga bo'ladi, shunga o'tkazinglar. Apamni o'zlari 5 yildan beri yotibdilar. Endi hozir ko'rsataman sizlarga. Apamni oilalari bo'lmay, xo'jayinlardan ajralariga 16 yil bo'libdi. Bolalari 9 oylik qo'llarida qaytib kelganlar. Mazalari bo'lmagan sababdan ajralganlar. Mana hozir 5 yil bo'libdiki, bir joydalar apam. Yurolmaydilar. O'tirolmaydilar. Ko'rib turibsiz, bir joyda. Bularga endi yordam kerakda. Sizlardan iltimos. Yordamlaringni ayamaysizlar degan umiddaman. Shuncha paytdan beri bitta singillari bo'lgan, o'sha yordam berganlar bularga. Hozir ham ular yordam beradilar, lekin 3 oydan beri ahvollari ularga mazalari yo'q. Grija bo'lganlar, umr pog'onalaridan ilojlari yo'q ularni, boshqa o'zlarini lechini qilsalar ham bu apamga bergan yordamlari hech narsa bo'lmaydi. Endi xalq, Tojikiston xalqidan, hammamizdan ozgina ozgina bo'lsa ham shu apamga yordamimizni ayamiz degan umiddaman. Yordam bering, iltimos, yordam bering. Bolalarimni to'yini ko'ray yo'ldiraydi-ku. Xudo xohlad, xalq hamma yordam мекунад, апа. Худо хоҳад, ҳама каса шуда шумо, худо хоҳад, рафта муолиҷа гирифта рами рафтагӣ мешед, худо хоҳад. Mayli. Rahmat, o'g'lim, rahmat. Anam yo'ldirish xohlayman. Mayli, ziq nashayt. Mayli, xudo xohlasa hammasi bo'ladi, opajon. Diqqat bo'lmang. Xudo xohlad, xalqi Tojikiston xola мекунад, ёрдам мекунад, xalq ham. Xudo xohlasa yaxshi. Naged, opajon, xudo xohlad, naz Xudo xohlasa yaxshi bo'lasiz, oyoqqa turasiz, yurulasiz. Bolangizni o'zingiz izotasiz, xudo xohlasa. To'ylarini ko'rasiz. Nevaralarni qo'lingizga olib, o'ynab o'tirasiz, xola. Yig'lamang, opa, bunaqa diqqat bo'lmang. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yig'lamang, opa. Бача, ой, бовар кунед, худо шукр, худома доштанам кори qiyin, lekin Esingizdan chiqib ketadi hammasi. Xursandchilikka kelasiz, o'ynab o'tirasiz keyinsiga. Mana ocham keyin nabira. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Sizlardan iltimos qilaman. Shu qizim yoshgina shtobdan yo'ldirolmay qoldi. Oilasini orqasidan shunaqa bo'lib, bir qizi yerda sarson, bir qizi man bilan. Shu qiz bo'lmay o'g'il bo'lganda ham man hech kimga murojaat qilmas edim. Shu o'g'lim bilan qizim videochi o'g'limga ham rahmat. Mani gapimni yerda qolgizmay keldi bular. Avval Xudodan bularga sog'liq tilayman, keyin balomga, butun dunyoni hammasiga sog'liq tilayman. Hech kim, hech qaysi ona balosini orqasidan yig'lamasin. Diqqat bo'lmasin. Maylish xola, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi. Diqqat bo'laveraman, давление bo'lib qoldim. O'shanga o'lmasimdan shu yo'ldirsin. Yo'ldirganini ko'rib keyin o'lsam armonim yo'q. Бародаро, Худо хоҳад, ҳаракат кара, Sizlardan ёрдам кунед. Insof nima tilayman? Sizlarga avval sog'liq bersin, qatorlaringda mani ham balimga sog'liq bersin. Rahmat hammalaringga. Shu лечение siga kamgina yordam Xola, qilib ин ин амо Ham xola. Не, не, мегиред. Xola rozi Ин амо, Худо хоҳад, номи карти духтаратон, ман боварим аст, Menga qarang. халқи мо ёрдам мекунад. Juva, juva xola, bizni xizmatimiz bepul xola. Rahmat. Mandan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Maylish xola. Shu balomni yo'ldirsa, Xudo xohlasa yaxshi hammalaringni Xudodan so'rayman. Муҳоҷиромо дуо кунед. Hammalaringga, ha. Eli yurtga, xalqqa, butun dunyodagi odamlarga sog'liq tilayman. Hech kimni balosi kasal bo'lmasin onasini oldida. Yordamlaringni ayamaysizlar degan umiddaman. Rahmat. Balolaring katta bo'lsin, tani jonlaring sog' bo'lsin. Mandan qaytmasa yaxshiliklaring Allohdan qaytsin. О, раҳмат, ҳазор раҳмат. Xola. Shu o'g'lim bilan qizimni ham umri uzun bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin. Rahmat xola. Iloyim balolarni orzu havasini ko'rsin. Bizga yordam berdi, bularga Xudo yordam bersin. Hamisha yo'llarini ochiq qilsin, tani jonlarini sog' qilsin. Borgan joylarida o'nib, o'sib, o'zlaridan ko'payib, tani jonlari sog' bo'lsin. Раҳмат, ҳазор раҳмат xoла. Qizimjon, shu pulni Чо, лайк монитон, распространить кунтон. Номери карти хоҳарашон, номери телефонашонро мемонем. Саволотон бошад, телефон кара мепурситон ва ё худашон ҳозир бемор Россия ба грижа шудаги бекор хор рафтиян. Ха, ино маҷбур шуданд, ки мо гуфтанд. Ҳеҷ кас аз хурсандие мо ина мегӯянд, маҷбур шуданд, ки гуфтанд. Худо ба шукр, мана интернет ба бисёр раҳмат нависодиян. Ҳама маҷбурия, бисёр проблемаҳо мешавад. Ҳамин хел ҳама мо якҷоя шуда армия калон мешавем, подписчик мо ҳар рӯз бисёр шусоз. Фақат ин проблемаҳои худамо тез тез ҳал мекунем. Хай, ҳукумат ҳам мекунад. Ҳукумат 8-9 миллион ба нигоҳ кардан. Юлдуз? Кам кам карисоз. Хай, нафақашон 2000 рубл ва намерасад. Ҳамаатонро раҳмат.